Üyleri olav içinde, onlar ise çaresiz. Uyum yanıp kül böldü. Hamma narsa tugadı. Çadır ve konteynerlerden ibaret muhacirlerinin ziç cemlağından minglab qochqinlar çıkarıldı. Kuchli shamol ot uchiruvchilar ishiga katta qiyinchilik tug'dirdi. Mahalliy aholi qayerga bosh urishni bilmayotgan boshpanasiz qochqinlar manzarasiga guvoh bo'lmoqda. Ularning ko'pchiligi yaqinroqdagi katta yo'l bo'yida yig'ilishgan. Bu odamlarning bu tunda uxlaydigan joyi yo'q. Mening oldimda taxminan 10 ming odam turibdi. Ular bor budlarni ko'tarib olib ko'chada o'tirishibdi. Agar bir tomonga qarab 15 kilometr yursangiz, yuklarni ko'tarib ketayotgan odamlarni ko'rasiz. Mahalliy aholi jamloqdagi o'nlab koronavirus yuqtirganlarga yaqin yashayotganidan shikoyat qila boshlagach, bu yerda tanglik ortib kelayotgan edi. Butun jamloq qat'iy karantin ostida edi. Mulozimlar 2 oy oldin xayriya tashkilotlarining ko'mak markazini yopib qo'ydi. Shundan so'ng tibbiy xayriya tashkilotlar halokatli oqibatlardan ogohlantirgach rasmiylar ihotalash sharoitlarini yaxshilashga va'da bergandi. Bu jamloqdagi birinchi yong'in emas. Yordam tashkilotlari bu yerdagi beqaror sharoitdan muntazam ogohlantirib kelgan. Bugungi yong'in Yevropaga darvoza sifatida ko'rilgan yerdagi ko'plab muhojirlar taqdiriga yana bir bor jahon e'tiborini jalb qildi.